hurmat talab alvasti. Alvasti! Ey alvasti! Qayoqdasan? Alvastijon! Qayoqdan qidirsan alvastijon? Qayoqdasan? Alvasti! Alvasti-yu! Qayoqdasan? Qorayib o'chkir! Qanday qilib topamasam seni, ey alvastijon! Chiqa qolgin, qaysi go'rdasan? Alvastijon! Alvasti-yu! Qayoqdasan? Alvasti! Nima deysan? Muncha baqirasan? Nima qilyapsan? Ivanushkani bilasan, ha? Haligi Alyonushkani ukasini. Nima, u senga bir nima qildimi? Hey, yo'q, sen to'g'ringda yomon gapirding. Voy, nima deganini bilasanmi? Alvastingdan sirayam qo'rqmayman dedi. Mayli, qo'rqmasa qo'rqmas. Nimaga unaqa deysan? Nimaga mayli bo'lar ekan? Nimaga endi qo'rqmasa qo'rqmas ekan? Qo'rqmasa bilki hurmat qilmaydi seni. Hurmat qilmasligi yomon. Uni avrab chaqirib olib qo'rqita olasanmi? Nimaga? Qo'rqsin-da. Nega qo'rqitish kerak? Anavi haligi qo'rqsin-da, qo'rqsa hurmat qiladi. Mayli. Biz albatta hurmat qilishlarini istaymiz. Biz albatta haligi rozimiz. Biz haligi hurmat qilishini xohlaymiz. Qani bir urinib ko'rlaringchi. Bu nima qilganing? Bu nima qilganing? Qani. Bo'laqa boshliqa. Seni qara-yu, bunaqada seni kim ham hurmat qilardi? Yer yutkur. Gapini eshitdim. Bunaqasi ketmaydi. Nima qilish kerak? Yo'q, bo'lmaydi-da. Sen shunday qo'rqinchli bo'lishing kerakki, Vanyusha seni bir ko'rishidayoq hurmat qilsin. Kel haliga sen yaxshisi, sen o'lmasga shay bo'la qolgin. Hayotligida juda ham yaxshi odam edi. Xudo rahmat qilgin. Yaxshi odam ekan. Biz rozimiz. Voy! Qalay, qo'rqinchlimanmi? Voy, judayam ey. Qani endi o'rgili Ivanushkani qidir. Bo'laqa, tezroq. Hech qanaqa Ivanushka yo'q. Bir qizni ko'ryapman. Qanaqa qizni ko'ryapsan? Sohib Jamol qizi. U Ivanushkani opasi Alyonushka-ku.
Alyonushkani qo'lga olsak, Ivanushka o'zini oyog'i bilan keladi oldimizga. Yo'q, shartimizda Alyonushkani tutamiz demagandik. Biz faqat Ivanushkani qo'rqitmoqchi edik. Toki bizda hurmat qilsin. Voy, seni nima jin urdi? Nimaga birdan Alyonushkaga rahming kelib qoldi? Sohib Jamol qizni qo'rqita olmaymizmish? O'rgildim senga o'xshaganlaridan topgan gaplarini qarang. Yaxshi emas. Har holda biz erkaklarmiz. Biz alvastimiz. Voy, Ha, kashshiyam emasmiz. ana xalas. Tupurdim senga. Qanaqasan o'zing? Darrov aslingga qaytding qo'yding. Alyonushkaga yoqib qolishni xohlaysanmi? Qani, unda kel, seni haligi bahaybat, botqoq maxluqiga aylantiramiz. Bilasanmi, hamma Alyonushkalar bahaybat, botqoq maxluqini jon dildan sevishadi. Agar jon dildan sevsa, mayli. Mana men. Voy! Shunchalik qo'rqinchlimanmi? Judayam. Undan chiqdi Ivanushkani qo'rqitaman, u Alyonushkaga yoqaman. Qani Ivanushkani endi chaqir, qo'rqit uni. Men uni bu yerda qani bo'la qol. Chaqir, tezroq chaqir. Bo'lsangchi chaqir. Ey, Nega endi? Uni nima qilmoqchisan? nima qilardim? Pechkaga tiqaman, pishirayman. Bo'l, chaqir tezroq. Yo'q, nega yarasansan? Biz bunday qilolmaymiz. Bolani butun bolani peshiga tiqish, biz uni og'ir hurmat qilsin deb qo'rqitmoqchi edik-ku. Judayam go'l ekansan. Oldin u seni hurmat qiladi, keyin men uni pechkaga tiqaman. Bolani peshiga tiqish biz vijdonimiz qabul qilmaydi. Hoppa. Siz haligi, siz bizni aldadingiz. Siz bizni sottaligimizdan foydalanib, Ivanushkani qo'lga tushirmoqchi bo'ldingiz. Gapir, shalpon, gapir. O'rgildim. Yurmaysizmi oppo sochlaringiz bilan ardiga reparinga? Qo'ling singir, nega otasan? Yo'qol, jodigar kampir. Voy, qo'rqitib yubordinglar-ku. Biz hali yana uchrashamiz. Voy. Menga qara, Ivanushkani qanday topsam bo'larkin? Unda nima ishing bor? Opasi bilan meni tanishtirib qo'ysin dedim. O'zim tanishgani uyalaman. Ivanushka mendan qo'rqmaydi-ku. Hurmat qilarmikin? Seni qarayu alvasti. Hurmatli bo'lish uchun qo'rqitish emas, hurmatga loyiq bo'lish kerak. Bildingmi?